Assalomu alaykum. Alpakalar, alpakalarimizni oxiri kelgan modellari bular. Мех lik, мех lari снимать bo'ladi. Olinadi bular мех lari. Ham демисезонный, ham sovuq mahallarda kiyiladi. Narxlari 2,5 ming so'mdan. Расцветка lari har turli. Безрукавка lar. Bu yerga yangi modellar, капюшонка li молодежный modellarimiz. Bular Буларыңыз кышында кымбаттайбы? Qishinda qimmatlaydi. Hozir пока Kuzunda? Arzon. Ova, sentyabr oyidan bular narxi oshadi. Bular hozir 1800 dan. Har turli nimalar, расцветка lari hammasiniki, har modeldagi 10 xildan расцветка lari bor. Mana modellari. Сапаты кандай? Hammasi качество si вообще zo'r bularni. Alpakasi yaxshi qo'shilgan bularga. Короткий larimiz 100% alpakalilar bular. Bular 2,5 mingdan. Расцветка si to'rt xil расцветка si bor. Yangi modellar mana. Kecha keldi bu yer yangi modellarimiz. Качество si вообще zo'r. Расцветка lar har turli. Har bir modelda Молодежный расцветка si bor. Экен, э? Молодежный Молодежный. Капюшонка mana. Синтетикасы азбы, көппү? Bular sintetikasi oz, alpakani мех i ko'proq qo'shilgan bularga. Sintetikasi ko'proqlarimiz arzonroq bo'ladi. Bu model ham mana. Buni ham Жаңы расцветка si модель 5 экен xil. Да? Ova, yangi modellar bular. Расцветка si 5 xil, 6 xildan расцветка lari bor. Bu безрукавка larimiz bu полный mana ko'ryapsizlar. Bular капюшонка lik, без капюшон bo'ladi. Ustidagilar полный без капюшон, pastidagilar капюшонка молодежный lar. Bular молодежный modellar. Bular 100% alpaka. 4,5 mingdan. Качество si rosa yaxshi. Mollar 3,5 mingdan. Барашка deb kuzga keladigan yangi modellarimiz shular. Bular cho'ng ayollarga безрукавка lar. Размер lari 60 gacha размер i bor. 52 dan 60 gacha размер. Bu средний рост lilar, bular длинный larimiz. Bu ham yangi model mana. Расцветка si 5 xil расцветка si bor. Качество si rosa yaxshi. Бул жашы улуу аялдарга? O'rta, средний Жашы орто. Yoshdagi ayollarga. Yoshi ulug'larga bular. Bular молодежный modellarimiz. Бааларын дагы айтып кеттиңиз, э? Ha, bu manonimiz 2000 dan bular. Qimmat. Ha, manolar 1200 dan 1,5 minggacha. Bular капюшонка молодежный modellarimiz yangi keldi bular bardaga. Качество si yaxshi. Baholari 1800 dan. Турциябы? Bular yo'q, Pekinda originallari. Оригиналбы? Ova. Har birini orqasida har xil молодежный larda suratlari bor. Качество nimasi? Мына ушул Расцветка сы аркасында кандай? Сүрөттөрү барлар жаңы модельдеги Ha, yangi keldi bular. алпакалар экен, капюшондуу, жеңи жок. Рост Ушулар bo'lsa, азыр мода болуп жатыптыр. Bu yil keladigan modellar. Быйылкы модельдер экен. 3,5 ming dedingizmi? 4000 deyapman. 3,5 ming deb. Bular без капюшонка lilar mana. Haliginda makamizda. Bular короткий larimiz, молодежный короткий kelinchaklarga ketadigan narsalar. Bular 1200 dan. Ha, bular 1,5 mingdan. Bu ham yangi model mana. Уступка сы барбы? Ova, уступка si bor. Mana. Bular yangi modellar. Мыналар да жаңы модель. Ova, kecha keldi, расцветка si 10 xil расцветка si bor. Narxi 2,5 mingdan. Bular alpakalar. Cho'ng ayollarga расцветка si 5 xil расцветка si bor. Narxi 3,5 mingdan. Булар жаңы келдиби? Yangi keldi, kecha keldi. Shuni qisqa средний рост dagilari bular. 3,5 mingdan, bular 3200 dan. Bular барашка larni, mana klassikalar mana. Studentlarga ko'proq ketadi bu modellarimiz, yosh qizlarga. Bular 3000 dan. Расцветка si buniki ham 6 xil, 7 xil расцветка si bor. Bu yoq капюшонка. Narxi 3000 so'mdan. Качество si rosa yaxshi buni ham. Kelinchaklar ketadigan modellarimiz bular. 3,5 ming so'mdan. 3000 so'mdan. Bu ham kelinchaklar ketadigan modellar. Расцветка si bor buni ham. Узору жакшы экен. Bular cho'ng ayollarning modellari. Bular sarpoylarga, cho'ng ayollarga, qudalarga olinayotgan modellarimiz. Narxi 3,5 mingdan 4000gacha. Ustidagilar ham mana shunaqa 3000dan 4000gacha narxi. Bu tomondagilar рост i uzun, качество si qalin modellar 3,5 mingdan. Мех lari bilan qudalarga sarpoyga ketyapti. Bular средний рост dagilarimiz. To'g'ri. Ha. Bu tomon молодежный modellarimiz, kelinchaklar ketadigan modellar. Narxi buniki ham 3000dan, 2,5 mingdan 4000gacha narxi. Качество siga qarab, yuqa qalinligiga, opakani мех iga qarab narxi 2,5 mingdan 4000gacha bor. Chiroyli modellar mana. Жакшы модельдер экен. Сизде выбор, тандоо чоң экен да? Выбор ko'p. Бөлөк жерден көрбөдүм мен мынчалык көп. Выбор katta, kelib ko'rib olinglar. Narxi bozordan arzon. Mana bular ham 10 xil расцветка si bor. Bular 3000dan. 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 Bu kelinchaklar ketadigan modellar. Итальянский ko'ylaklarimiz yangi model. Bular modeliga qarab turib 2,5 mingdan, 2000dan 2,5 minggacha. Көрсөтүңүзчү. Штапель, штапель. Итальянский штапель mana. Сонун экен го. Bu Бул жаңы келдиби? Yangi keldi. Расцветка si 5 xil расцветка si bor mana. 2200dan bu. Bu ham yangi model, штапель, итальянский штапель. Bu ham 2200 so'mdan. Расцветка si 5 xil расцветка si bor. Bu modelimiz. Размер lari 50, 52, 54ga tushadi. Качество si Lion, итальянский, 2200 so'mdan. Bu modelimiz bor mana. Bu modelimiz ham скромный, yaxshi model. Ушу сонун экен го. Канча ошонун Bu ham размери? 2200 so'mdan. Размер 48, 46, 48, 50 ga tushadi. Bu model mana shuni расцветка si. Bu Мына ушулар качан келди? Bugun kelganiga 2 kun bo'ldi. 2 күн болду. Ооба, yangi modellar bular. Bularimiz bo'lsa gipyor шёлк larimiz. Bu ham итальянский, modellari har turli. Булар качан келди? Bu ham yangi model. Мен өткөндө тартканда жок болчу, э? Yo'q, bular 2 kun bo'ldi kelganiga. Bular 3000 so'mdan, yangi model. Сиздерде даана оптом дагы дүң баада берилеби? Дөң baada bizda ko'proq оптом o'tkazamiz bularni. Штучный ga оптом dan ko'ra 1-200 so'm разница si bor. А, разница. Lekin o'ta qimmat emas. Bozorda 3,5 ming, 4000 sotiladi bular. Mana. Жаңы модельдер, көрүп алыңыздар. Ооба. Гипюр, итальянский, расцветка si 5 xil расцветка si bor. Mana bu modelimiz ham шёлк, yarashimi yaxshi, размер i 48 dan 52 gacha tushadi. Расцветка si 2 xil. Bu cho'ng ayollarimizga gipyor. Yarashimi juda chiroyli. Бааларында. Bular 3000dan. Bu hammasini 3000dan qilib beraman bular. Har biri 3000dan. Bu двойка. Бул да жаңы модель экен. Yangi model. Yubkasi bilan ustida koftasi. 3,5 mingdan bu. 3,5 ming. Молодежный gipyorlarimiz bu тоника. Тоника miz 2,5 mingdan. Ниже колена gipyorlarimiz bular 2800dan. Bu yoq katta ayollarniki 3000dan. Bular штапель lar mana. Итальянский штапель lar. Новинка лары. Новинка lar bular 2200dan. 2200. Уступка si bor. Bu model ham bor mana. Расцветка lari bor hammasini. Bu ham 2200. Ушунун кандай цвет тери бар? Mana расцветка lar mana. Bu yerda hozir 5 xil Көк, расцветка si серый, bor. Көк экен да, Ооба, жашыл. Yana buni розовый bor, oqi bor, 7 xil расцветка si bor buni. Bu ham итальянский model. Молодежный. Расцветка si 2 xil расцветка si bor. Bu modellar bor mana. Итальянский modellar. Размер i 48 dan 54 gacha tushadi. 2200 so'mdan bular. Уступка si, ha, tushib beraman. Уступка lari bor. Ооба. Индийский larimiz, yangi modellarimiz bor. Mana ular yangi keldi mana. 1800 so'mdan. Размер i эска dan 42 dan boshlab 52 gacha размер. Bu mana kattalarniki. Yoshi katta, размер i katta размер, 60 gacha размер i bor. Narxi 1800 dan. Bu modelimiz bor молодежный. Bularimiz ham 1800 dan. Индийский oxirgi kelgan modellarimiz mana shu. Акыркы модельдер Oxirgi ушулар. Modellar bor. Обманка larimiz bor. 2000 dan. Расцветка lar har turli. 5 xil расцветка si bor. 2000 dan. Bular bor 1200 dan. 1200. 1200 dan. Uzuni bor 1400 dan. Булардын размерлери кандай? Размер lari bularniki МК dan 2XL gacha bo'ladi. 44 dan 52 gacha bo'ladi. Ак жана сары цветтери. Oq, sariq, розовый цвет i bor mana. Расцветка lar 3 xil расцветка si bor. Yengi uzuni bor buni, yengi uzuniki бирюза, oq, салатовый, розовый, темный синий расцветка lari bor mana. Bularimiz qanchadan? Ular 2800 dan. 1200 мына жогорку көйнөктөр. Нежкалина mana cho'ng ayollarimizga, yosh qizlarimizga ketadigan индийский larimiz bor mana. Bular 1300, 1200 dan. ЛК dan 3XL gacha. Buniki ham shunaqa. Расцветка lari 5 xildan расцветка lari bor. Videoni jıyıntıktaylı. Ha, videoda tugatishdan oldin aytaman sizlarga. Meni do'konimga kelinglar. Shu yerda 4 ta do'konim bor. Agar shu qizni nomidan kelsanglar, оптом narxda beraman. Bizda оптом ga hamma tovarimizdan bor. Narx bozordan ko'ra arzon. Kelinglar, hammanglardan iltimos sizlardan. Заказдар да бар. Заказlar olamiz inshaalloh. Nomerim 0702 bilan 07 17 71. Shu nomerda WhatsApp bor. Abdalim bozorini 4-A qatorida стоянка, Bishkek стоянка sini oldida.